Nechinchi yil akama menga ukama kelgan paytimda oyoqlarimni ko'tarolmasdim, muqolmasdim, sinopiyalardan tushib chiqolmasdim. U yerda fizioterapiyalarni qabul qildim, ukollarni oldim. Baraka topsin Ulug'bek akamiz. U kishi nechinchi yil akama menga ukama. Aka bo'ladilar. Ha, Ulug'bek aka kardiolog anavilarni oldim, лечения larni oldim. Давления larimga Bekzodjonning лечения larini oldim. Xudoga shukur, hozir oyoqlarim ancha yengil, uyqularim ham joyida bo'lib qoldi, og'riqlar qoldi, oyoqlarim yengil harakat qilyapman. Asr Nur klinikasining ma'muriyatlariga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat, xolajon, boringizga shukur, sog'ayib keting. Endi bundan buyoq yaxshilikda ko'rishaylik. Alloh. Oldingizga o'tib olay. Asl Nur klinikasi rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ulug'bek akaga, Bekzodjonga, Muhammadjonga, Sherzod, Javohir, Azamjon. Azamjonlarga umrlaridan baraka topishsin, nimaiki orzu niyat qilgan bo'lsa, orzu niyatlariga yetsin, ota onasi bularning huzur halovatlarini ko'rsin, ilohim. Omin, omin, omin. Allohu akbar. Allohu akbar.